Argentina Xorvatiyani berish 21:21 Moskva vaqti bilan undamdadi. Duolar qilib qo'ydim, omad tilab qo'ydim, lekin uni yordamchisi ham o'zimni shogirdim Abduhamid Rasulov telefon qildi. Ustoz, mana shunaqa deb. Unga ham aytdim, shirib video powtorini o'tkazinglar o'yinni, hammasini o'zingizlar ko'ringlar, menga yaqin bo'linglar deb niyat bildirib qo'ydim. Ikkalasam teng kaman dedi. Qatidan teng kaman deb shirib yaxshi o'yin xudo xolasi bo'ladi. Hakamlarimiz xudo xolasi o'yinni bizni chiroyli qilib o'tkazib, yurtga xalqqa chiroyli bayram taqdim etishadi degan niyatdamiz. Keyingi o'yinlar xudo xolasi boraman o'yin bo'ladigan joyga. Lekin bu o'yinni Toshkentda uyda tomosha qilasiz, to'g'rimi? Ha, Toshkentda. Umuman hayajon yo'q, hayajon xarati ham yo'q. Messi bo'lsa o'ziga, Aguero bo'lsa o'ziga, Rosh Ermatov bo'lsa ham o'ziga, hammasi o'zining ishini qilish kerak. Yaxshi ishini qilib, chiroyli o'yin o'tkazish kerak.